kımaganman. Lekin men dedim majburladi, turkka ulaştı, başka kıldı, kollarımda olamayapman. Yüzde advokatım bolangni meni qo'limdan ololmaydi. Xo'rlab, azob berib, qo'rqitib aytganim qo'lida sim bo'lgan. Ulimizni advokatsiz bilan olib kelyapti. Hayvonni sudraganday sudrab kelib, ulimni advokatlar aytishi bo'yicha eshakdan beter ulganingda keyin dedim, moldan beter ulgansan dedim. Bo'yniga oladda bo'ldi dedim. O'ng biqiniga urgan paytda bolani jon chiqib ketadi. Betlar shib ketgan deydi. Chap bet ko'pishgan, o'ng bet sochlari deydi, jil bilan soplashaganday sochlar tikib ketgan. Oldingi Abdurahmon yo'q. Hammang unvon olasan deb. Unvon olish uchun mening bir gunohsiz, kasal, yolg'iz o'g'lim deb ertalab tonggacha yerimni ko'rganim yo'q deb yozib qo'yibdi. Qo'l qo'ydiyapti dedi. Deb yuzim qursin seni dedi. Uyalmaysanmi sen dedi menga to'ymaga qo'l qo'y. Erim yonimda kasal bo'lsa, o'zi qimirlay olmayotgan bo'lsa dedi. Sen qo'ymasang ham yeringni tiqaman. Lekin to'k bilan ulib, panja rahat berib, azobini berib o'g'limni mana bugungacha meni ko'rsatmaydi. Jasad oqqanda ham shu xaltalarning birontasiga turib qolish kerak edi. Mana shu joy marhuma topilgan joy. O'lib tashlab ketuvchilar yoki bu tomondan tushib kelib, noma'lum shaxslar jasadni tashlab ketdi. Men Aliqulov Baxtiyor, 60 yil tug'ilganman. Yangi avlod mahallasida yashayman. O'g'limizga qo'yilayotgan ayib 26 avgustdan 27 avgustga o'tar kechasi mana shu xonadonda yashaydigan 3 bolali ayoldi. Mana shu tomondan o'g'limizni o'ldirib, olib kelib, mana shu sudrab kelib, mana kanalga tashlab yuborilgan degan ayblov qo'yilyapti o'g'limizga. Va kissasida managi Spartivkaning kissasini yirtib olib, nafas bo'sh, tomoq bo'shligiga tiqilgan, o'zilgan deb, "A meni uyda hassam bor, oq tayoq hassa. Bu tayoq hassamni olib kelishgan va bu yerga shu uyushtirib, ataylab qo'yib qo'ygan bular." A shu paytda meni o'g'lim 26 dan 27 ga o'tar kechasida Qumqo'rg'on tumani mana Rengindan o'tib, Kovut markazi Renginga buyurdi ulimdi. Rengenda ulimdi o'pkasi ikki tomonlama pnevmoniya degan kasallik bilan kasallanganligi va balinsada yotilishning iloji bo'lmadi. Chunki infeksionni balinsada odam shunday hatto zalda joy bo'lmaganligi uchun bizni doktorlar va vrachlar uyga davolashga qaytardi va doktorlarning naznachini ukollarini olib kelib o'g'limizni uyda davolab turgan paytimiz edi. O'g'limizning dastlabki kungi issiqlari 39-40 gradus qizib turdi. Keyingi 29 kundagi issig'i ham o'g'limizniki ertalabki ukolini olgan edi, dorisini ichgan edi. Ta bular olib ketguncha, ichki ishlarga olib ketguncha. Undan keyin o'g'limiz davo ukol qilish, boshqa qilish imkoniyati bo'lmadi ichkarida bo'lganligi uchun shu kuni 29-chi chislo kuni ham o'g'limizning qizimasi 39.2-39 atrofida turgan edi. Ertalab mana shunday darajada edi ahvolimiz. O'g'limizni 29 avgust kuni olib Qumqo'rg'on EIBga olib borishdi. Biz ham o'g'limiz bilan yonma-yon birga oldin keyin bo'lib bordik. Ichki ishlarga olib kirib ketgandan keyin shu kundan beri o'g'limiz nima ahvolda ekanini bilmadik va 29 kuni oldiga bizni kiritmadi. U joyga shu paytda biz borgan paytda shu marhuma ayolning telefonida 300 ziyod erkak odamni telefoni raqami bo'lgan ekan. Shulardan 200 ga yaqinini olib kelib bu yerda tergov ishlari o'tkazilib yotgan faqt ekan. Xo'p, milisaxonaning shu ichki ishlarning darvozasi atroflarida 100 ziyod gumonlanuvchi odamlar so'roqqa chaqirilgan, so'roqdan chiqqan odamlar juda ko'p ekan. Ular bilan suhbatlashdik. Ichkarida unisi keldi, munisi keldi. Boringki, xo'p, kechalari deputatlarimiz ham oqsoqollarimiz ham xo'p nimalar ham juda ko'p nimalar nima qilishdi. Ichkari kiryapti, chiqyapti. 30-chi kuni keldi. 30-chi kuni ham o'g'limizga javob bo'lmagandan keyin Qumqo'rg'on tumanidagi managi Otaxon qonun advokatlik firmasining advokati Ko'raqul aka Jummayevga uchrashdim soat 2:00 va bu kishi bilan shartnoma tuzib, o'g'limning ichkaridan chiqmaganligi, o'zi sog'lig'i yo'q, hali bir qizimasi tushmaganligini, COVID-19 kasallarining ikki tomonlama pnevmoniya kasali bilan o'g'limga tashxis qo'yilganini aytdim. Bu kishi aytdi, "Unda yuring" dedi-da shartnomani qildik va soat 3:00 yaqin Qumqo'rg'on ichki ishlar bo'limiga keldik. Bu kishi ichkariga so'rayapti, tergovchi bilan gaplashish, order topshirishdi. Adisa ichkaridagilar bu kishini kiritmadi. Har qancha telefon qilyapti, SMS yozyapti ham, advokatni kiritmadi. Biz bo'lsa shoshilyapmiz, bolaning ahvoli qizimasi ashib bo'lib qolmasa, noto'g'ri o'lim holati ro'y bermasin degan maqsadda. Chunki o'g'limiz bir dona, o'g'limiz namozxon yigit, mulla yigit, hech qanday telefon apparat ishlatmaydi o'g'li. Telefonga qiziqmaydi. Oilali, bir nafar farzandi bor edi. Shu paytda hozir ayoli homilador edi, ikkinchi qizini ham nas dunyoga keldi. Xudoga shukr. Undan keyin mana ichkarida advokatimizni kiritmadi. Men kirdim, nima uchun advokatni kiritmayapsizlar deb ichkaridagi milisaxonaga kirgan paytimda nima turgan ekan? Bir iniga kostyum kiygan odam turgan ekan.
onu ismini M isimli adam eken, o adam. Keyin kastimini iniga tashlab keldi, nima keldi bu adam dedi. Bu adam dedi, Ali Qulb Rahman Ali'nin dedi, baynagi nimani adam öldirgan bolaning otasi bo'ladi dedi. Men aytdim, unday demang. Olam adam öldirmagan dedim shu yerdalarga. Keyin keldi, ha dedi, nima deysan dedi. Orqamda advokatimiz To'raqul aka Jummayev ham orqamda papka ko'tarib, mendan bir 20 qadam, 20 qadam orqada kelyapti. Shu paytda aytdiki, ha dedi, necha advokat olib kelding dedi. Meni mana To'raqul akam Jummayev bilan shartnoma qildi. Yana ham Sopar aka degan amakimiz bor. U kishi ham advokat bo'ladi. Lozim bo'lsa yana advokat olamiz dedim. Shunda M ismli shaxs, men dedi, bolangga shunday ishlov berdimki dedim. 100 ta advokatam bolangni meni qo'limdan ololmaydi dedi. Men aytdim, unday degan bunday gapni gapirmang. Men siz bilan usbol qarilik kelganim yo'q, yo boshqa kelganim yo'q. Bu Alloh taolaning mo'jizalari ko'p dedim. Mana shu yerda bir yigit o'tayapti. Mana shunday bir yigit o'g'limni oqlash mumkin dedim. Shu vaqtda boshqa men tanimagan bilsalar ham atrofimizda kelishib, to'lishdida keyin advokatimiz keldi, advokatimiz savol qildi ularga. Men uchrashim kerak dedi. Ular ha o'zimiz chaqiramiz deb yana meni advokatimni meni bilan tashqariga chiqardi. Biz ikkovimiz ham tashqarida kutdik. Soat 4 lardan o'tib ular o'g'limizni voqea joyiga advokatsiz noqonuniy ravishda mening mana qonuniy olgan advokatimni olmagan holda advokatsiz o'g'limni nimaga 30-chi kuni voqea joyiga olib kelib, xo'rlab, azob berib, qo'rqitib aytganim qo'lida sim bo'lgan. Quloqqa tiqadigan qanday bir sim bo'lgan. O'g'limga shuncha to'q qo'ygani yetmaganday oz etmay, shu bilan o'g'limni qo'rqitib bo'yninga olasan, olmasang paloncha pustoncha degan gaplar bilan olib kelib yana qaytarib ketgan. Xo'p, kechasi advokatimiz kirdi. 30-chi kuni tong vaqti advokatimiz bomdod payti chiqib kelyaptilar va endi ketdik. Men aytib, aka abit bo'ldi. Aka tergov ishlarini endi tezlashtiraylik. Javoyinga qatnashaylik deb advokat bilan bu yoqqa keldik. Advokatimiz ichkariga keldi-yu darrov qaytib keldi. Bolaga dedi, jabrni ko'p beribdi. Bolaning o'zi shunday ham tan jarohatlari kuchli ekani. Yana ham dedi, aytgan gapini bola o'qib berdi. Esiz mehnatlarimga ichim ochiydi degan afsuslar bilan chiqdi. Va bu kishi shu kuni o'rtada 2 kun, 1 kun o'tdi-yu, bu kishini o'zim menga advokat bo'ling aka dedim. Menga yo'l-yo'l o'rgating deb aytsangiz, bu tuhmatdan qamalib ketib qolmasin dedim va shu paytdan beri bu kishi meni bilan ikkovimiz mening advokatim bo'lib, qonuniy yo'l-yo'riq ko'rsatib, meni himoya qilib va maslahat berib kelyapti. Hozirgi shu kungacha. Bizni 29-chi kuni ichki ishlarda bo'ldik. Bizni ichkariga, devordan ichkariga bizni kirgizdi, darvozani ichkarisiga. Va biz bu xabarimiz bo'lmagan holda oila a'zolarimizning kelinimiz, og'ir oyoqli va bitta bolasi bilan, mayda bolasi bilan buni ham olib borgan qizimiz, xo'p, yana bitta kuyovimiz oila a'zolarimizni olib, ichki ishlar qumqirg'on IIBga olib borib qamashdi. Ya'ni qamashdagi gap bizni chiqargan yo'q. Chiqayik desak, u yerda milisa qo'ymaydi, ichkaridan tergovchi ruxsat bersin deydi. Tergovchi bizga shoshmay tur deydi. Bu vaqt soat kechasi 2 dan 20 minut o'tgan vaqtda bizga komanda bo'ldi, chiqinglar. Biz aytdik, bizni ushlab turibsiz, bizni tergov qilmasangiz, boshqa qilmasangiz, tashqi hovlida mana kelinimiz, nevaralar sovuq qotyapti degan gapimizga ham quloq solgan yo'q. Va soati 2 dan 20 minut o'tgan paytda komanda bo'ldi, chiqinglar dedi. Bordik. Shunday mana darvozada milisa oltin o'tkazib yuboring, tergovchi aytdi dedi, bizni tashqari chiqardi. Biz mashinamizga minib, xo'p, uyga qarab qaytib kelishdik. Uyga kelsak, uyda sibit yo'q. Ya, sibit nima o'chgan dedik va shu paytda mana biz bexabarimiz. Ertalab keldikda bomdod namozini o'qidik, chunki tong yaqinlashib qolgan edi. Namozni o'qib, ayollarni, bolalarni, kelinlarni tashlab, biz yana ichki ishlarga EIBga qaytib ketdik. Qaytib ketib, u yerda nima qilsak, mantelga telefon qildim, Rayan mantelga. Mantel uka, sizdan iltimos, mana shu bizning sibit kecha uzilibdi, o'chibdi, shuni bir ko'rib bering, qayerdan o'chgan ekan, bir sozlab bering dedik. Q ismli yigit aytayaptiki, mayli bobo deyapti va u yigit kelib ko'ribdi-da, telefon qilyapti. Bobo, bu bitta liniyani uzib qo'yibsiz-ku, deyaman. Liniya uzganimiz yo'q. Yo'q dedi, transformatoringiz oldidan, shitdan bitta liniyani uzib qo'yibsiz. Bitta liniya ulanib turibdi dedi. Ulayinmi yo'qmi? Ulang dedim. Kinat yo'y bobo dedi. Siz qayerda? Men ichki ishlardaman. Nima janjal bo'lma dedi. Endi shunga o'xshagan tuhmat bor dedim. Deganimdan keyin bular aytdiki, bo'lmasa kattamdan so'rayin dedi. Qandaydir kattasidan so'ragan ekan, bobo dedi, kattam aytdi, rasmga tushirasan uzilgan holini. Ulaysan, rasmga tushirasan uni ham degandan keyin, men shuni qilsam maylimi dedi. Bemalol qiling dedik. U rasmga tushirib olibdi telefoniga va banagini ulab yana rasmga tushirib olgan, mana qo'limda mana shu rasmlar, shu banagining elektrikning telefoniga ish olgan rasmni ishlab bergan rasmlari bizga. Mana shu rasmlar, mana uni shitda uzilgan holi, mana u shitni nima bilan uzgan, tishlagich bilan uzilgan shit dedi. Mana
özgür resimleri, keyin ulayotgan paytlari, mana u bo'lsa men ulab qo'ygan paytlari nimalarding. Shu shaklda sibitimizni o'chirib ketgan bo'ladi. Lekin kechasi, shu kecha, mana 29-i kechasi, bizni o'rda ushlab turgan kechasi, qo'shnimiz Z ismli qo'shnimiz M ismli singlisining tug'ilgan kuni bo'ladi. Tug'ilgan kuni bular soat 4:30-5 larda taksi chaqiradi, ketadi oilasi bilan. O'rda ikkita qizi, onasi bilan tug'ilgan kunda bo'ladi va tug'ilgan kundan bular qaytib soat 11 da qaytib keladi. Kelsa sibit yo'q qishloqda. Ye, nima uchun sibit yo'q ekan uyimizda degan xayol bilan qaraydi, biz tomonda sibit ko'rinadi. Ye, so'rayiq qani bovodan deb, bovo deydi, xola deydi. Yaqinlab qarasa, eshik ochilib, ulimizning eshigi ochilib turibdi. Hala, hala deydi. Nimaga hala demaysizlar deydi. Eshik shu paytda qo'shnimizning guvohlik berishchi aytayaptiki, uyda pastroq panelga o'xshagan sibitlar ekan, sibitlar to'xtagandan 2 kishi shunday otilib eshikdan keldilar deydi. Eshikni ham yopmadi. Shu sozga mana shu uydan bu yoqqa qarab, kanal tomonga qarab ikki odam chovushib ketdi deydi. Yuzini ko'rmadingizmi deyapmiz. Yuzi kechasi qorong'i deydi. Keyin ham qo'rqdim, qo'limda panelka, lekin bittasining qo'lida qizil qo'lqopdi bor ekanini mana panelkamning yorug'ida ko'rdim deydi, qo'lqop bor ekan deydi. Juda qo'rqdim deydi. Yana qaytib kelaman ekan bular deydi. Chunki bu yaxshilikda sizlar uyda yo'qsiz. Mana shunday bo'ldi deb bizga aytayapti. Qo'shnimiz va qo'shnimiz bu so'zni advokatlarimizga ham lozim bo'lgan joylarga ham aytgan. Shu paytning o'zida biz buni bu so'zni biz 30-chi kuni kechasi eshityapmiz. Yesizki, yo'q, 30-chi kuni eshitmayapmiz. Qo'shnimizdan kechqurun eshityapmiz. Telefon qilyapti, bobo, shunday bo'ldi, nima buni ertaroq aytmading deyapmiz. Keyin qanday bo'lish, bobo dedi, mana shunday ahvol ekan. Qo'rqganimdan dedi, mana yenamni ham ketkizmay o'tiribman. Ahvol shunday bo'ldi bizda dedi. Mana shunday vaziyatlar bo'lib uyimizda endi ertani kuni ulimizni advokatsiz bular olib kelyapti. Hayvonni sudraganday sudrab kelib, kasal o'g'limiz, mana qizimasi bor o'g'ilni olib kelyaptida, uyga kelgizib, o'zlari tashab ketgan ispartevka, ulimga to'g'ri kelmaydi, menga ko'rsatishdi. Bu meniki emas dedim. Ulimniki emas dedim. Ulimni kiyimini taniyman dedim. Undan keyin mana dedi, ulim dedi, bo'yniga oldi mana qo'li bilan ko'rsatdi, chunki ulim shu nimani ispartevkan dedi. Men aytdim, ulimni advokatlar aytishi bo'yicha eshakdan betar ulganingda keyin dedim, moldan betar ulgansan dedim. Bo'yniga oladi bo'ldi dedim. Boshqa nima qilsin bo'ldi dedim. Ishongan odamlari bo'lmasa, televizordagi rahbarlar bu yerda bo'lmasa, avloqqa kelib nimalar qilmagansan sen dedim. Hali hammasini prezidentimga aytaman bu ishlaringni dedim. Bovoni kallasi aylanib qolgan dedi. Mana shunday shaklda ular uyimizga shu narsani tashlab ketgan. Boynagi narsa. Men taxmin qilaman, keyin qanday telefon ekanini bilmaymiz. Mana telefoni uydan chiqdi deyapti. Yana bir qizimiz uyda turgan eshitgan. Ha, yo'q-ku deyapti. Gulding tagini kavla deyapti. Guldi tagini kavlatibdi kasal o'g'limga. Bu yoqni kavla deyapti. Shu yerda qo'yilgan shu yerga deyapti. Ey, bu yoqqa mana kallang joyidami? Aniq joyini yot. Qayerga ko'mgansan uning nimasi? Munchoqlarini, uning sirg'alarini deyapti. Bo'lmasa latokni oldiga bor deyapti. O'limni latokni oldiga sudrab boribdi. Qayerga qo'ygansan deydimish. O'l aytadimish. Men bilmayman, qo'yganim yo'q, olganim yo'q desa, banagi qo'lidagi narsani biqiniga uradigan shu paytda shunday oh deb baqiradigan mana o'ng biqiniga urgan paytda bolaning joni chiqib ketar ekan. Qo'lida nimadir bo'lgan. Shu nimalarning odam shaklidagi insonlarning qo'lida nimadir borki buncha o'lim qattiq nima qilgan, qichqirgan, voy dod degan menga guvohlar ham bor. Mana Avazib Husudin degan bola, mana shularda meni ishchilarim g'alladan bo'shagan joyda ular dehqonchilik qilyapti. Mana shu bola aytyaptiki, bobo deyapti, yetaklab keldi. Men bu tomondan kelyapman ishga deydi. Bu tomonda sho'rda ham ko'p joyda qozdirdi deydi. Topolmadi deydi. Sho'rlarda belab keldi qo'shnilardan, topolmadi deydi. Balangni olib chiqib ketdi deydi. Balandni ham uyga kiritdi. Orqa tomondan uyning orqa tomon daraxtning oldiga kelib turibman deydi. Shunday olganim yo'q deb deydi, dodvoy qiladi. Top bilmayman qayerda ekanini, bilasan deb aytayapti deydi. Buni deydi o'zicha siyomka qilib, o'zicha nimalar qilib ko'p azob berdi. Keyin tashqari chiqdi deydi, yiqildi. Shunday qarasam betlar shishib ketgan deydi. Chap bet ko'p shishgan, o'ng bet sochlari deydi jil bilan soptashagandek sochlari tikka bo'lib ketgan. Oldingi Abdurahmon yo'q, butun betlari buzilib qolgan shaklda deydi. Men endi o'zida Milisaxonda bo'lganman, ko'rmaganman. Ko'zi bilan ko'rgan 91 yilgi bola shu gapni aytyapti ishchimiz. Bobo dedi, bu davlat yo'qmi dedi. Bu nima bunday qiladi dedi. Men aytdim, davlat bor, lekin nima aytmanlaring? O'rda dedi, 20-30 ta odamning ichida dedi, meni ham apparat qilib tashlaydi dedi. Ana shunday shaklda ulimizni juda xo'rlab, azoblab, o'zi bilmagan narsani top deb o'z boshiga qandaydir jirkin yana shunday bir milisa aytibdi bu yerda. Gurunglashganini eshitib odamlar. Tilimizdan ham chaqirdik,
Oltinsoydan chaqirdik debdi. Qaysinga unvon kerak bo'lsa, pochtni grammata kelsa kelinglar bu yoqqa. Mana qum qolganda bittasini bo'yiniga bosayapmiz. Hammang unvon olasan debdi. Unvon olish uchun mening bir gunohsiz, kasal, yolg'iz o'g'limdi. Bular ustiga asossiz ravishda tuhmat qo'yib o'tirdi. Bo'xton qo'yib. Mana sibitimdi bo'lsa, mana bunday uzib tashlab, keyin mantil kelib ulab, mana bunday shaklda o'tiribman. Uni uydan chiqayotgan odamlarni ko'rayotgan meni qo'shnilarim ko'rib o'tiribdi. Lekin kimga aytamiz? Kim bizni eshitadi? Prezidentimizga 50dan ziyod xat yozdik. Bosh prokurorimizga 50dan ziyod xat yozdik. Undan keyin davlat hamma tashkilotlar yozyapmiz. Xatimiz Surxondaryoga kelib yo'q bo'lib ketyapti. Bir og'iz sen ishing nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bizni so'ragan odam yo'q. Faqat o'g'limizni, endi mumni ham mayli. Ikkinchi qavatda bizni 31 kuni tergovga olib chiqdi bular. Tergovda nima deydi? Kelinimiz bobo dedi. Menga mana ular tuhmatga qo'l qo'yibdi dedi. Shunday xonadan chiqib Shezod deganda oltdan chiqib mana xonaga o'tsam bobo dedi. Mana uni qarang dedi. Meni erimdi 26 kechasi 2001 yil 26 avgust kuni soati 10 10:30 11 dan keyin qayoqqa ketganini bilmayman. Ertalab tonggacha erimni ko'rganim yo'q deb yozib qo'yibdi. Qo'l qo'yibdi dedi. Ha bola dedim. Mana tergovchiga. Nevaram dedim. Sening ham opang bordir, qizing bordir. Boshingga shunday kun kelmayman. Uyalmaysanmi tuhmat qilishga? Xudodan qo'rqmaysanmi? Senga zakaz bergan odamlar seni do'zaxga taylayapti dedim. Bunday qilma. Qo'ymaysanmi dedi. Qo'ymayman dedi. Hep yüzüm kursun seni dedi. Uyalmaysanmi sen dedi. Menga tuhmatga qo'l qo'y. Erim yonimda kasal bo'lsa, o'zi qimirlayolmayotgan bo'lsa dedi. Qo'ymasan qo'yma deb, sen qo'ymasang ham eringni tiqaman dedi. Qo'llarini jerkib olib, shunday chiqdi. Nang xonada bittani oldiga qo'ymadim dedi. Kimdi u yerda? Qo'llar qo'ymasa urib qo'yibmiz dedi. Shunday ekan bo'yniga olib o'tirib, bo'yniga qo'ydikmi bizniki? Lekin tok bilan urib, tan jarohat berib, azobini berib o'g'limdi. Mana bugungacha meni ko'rsatmaydi. Tergovchi xat bermadi. Ruxsat bermadi o'limni ko'rishga. Yesiz uning ahvoli nima ekan bilmayman. Advokatlar kirib chiqadi, ko'nglim uchunmi? Yaxshi ahvoli deydi. Xo'p, mana shunday ahvoldamiz. Bizga adolat kerak. Bizga o'g'limizni himoya qilish emas. Adolat endi hozir sud bo'lish kerak. Qumqo'rg'on tumaniga dela o'tib keldi. Lekin Qumqo'rg'on tumaniga o'tib kelgan delaga bu sudga qanday ishonamiz? Mana prezidentimizga u kishining admisi xat talab keldi. Mana xatim turibdi, sizga ham ko'rsataman. U kishidan iltimos qildim. Hurmatli prezident bobo, meni o'g'limni sudi boshqa viloyatga o'tsin. Mayli Jizzaxdir, Qashqadaryo, Sirdaryo, qayerda bo'lsa o'tsin. Meni o'g'limni Surxondaryoda sud qilishni olib bering dedim. Keyin bosh prokurorimizga ham borib, men o'g'limni sudi Qumqo'rg'on Surxondaryoda o'tmasin. Chunki Surxondaryoning yigitlari qup-qup tuhmat qilib tuhmatda bolamni qamatib yo'q qilmoqchi. Joyiga kimdandir rahmat olgandir, kimdandir sovg'a olgandir, kimdandir nima olgandir, shuni joyiga meni o'g'limni kimdir tiqmoqchi. Endi uni ham nasib bo'lsa tergov jarayonida hattoki oliy sudgacha chiqib boraman. Oliy sudgacha chiqib boraman, bir men emasman. Buning 50 ga yaqin og'ayinlari, tog'alari, amakilari, jiyanlari, amma xolalari hammasi umidimiz oliy suddan deb turibmiz prezidentimizdan. Chunki men Qumqo'rg'onda qanday sud o'tishini bilaman. Prokuror bosimni beradi. Chunki sudya bobomizning to'g'ri, yaxshi ishlari ko'p. Ba'zi insonda xato ham bor. Shuni ro'kach qiladi. Noila sudya noto'g'ri qaror o'qib berishini men bilaman. Prezidentimdan iltimos qilaman, hurmatli prezident bobomizdan adolatli sud o'tkazsa bo'ldi menga. Chunki bular ayib qo'ygan paytda og'atigan suv ham yo'q edi. Hamma tomon mana tashkilotlar tekshirib o'tib ketdi hamma tomon. Hammasi xulosasini berdi. Lekin o'g'limni ushlab turibdi bular. Tuhmat bilan. Men Qarshi shahar Otaxon qonun himoyachi advokatlik firmasining advokati Jumayev To'raqul Xursanovichman. 2021 yil 30 avgust kuni soat 14:00 chamasida menga Qumqo'rg'on tumani Yangi avlod mahallasida yashovchi Aliqulov Baxtiyor murojaat qilib turib, kechadan beri meni o'g'limni ichkarida ushlab o'tiribdi. Nima sababdan ushlab o'tirganligini bilmayapman. Shuning uchun menga bo'lmasam siz advokatlik qiling, yuring birga boraylik, bilaylik degandan keyin shartnoma tuzdik. O'rdada olib turib, ichki ishlar bo'limiga bordik. Ichki ishlar bo'limiga borib turib, nima qilgandan keyin men ichkari kirdim. Ichkari kirib turib, tergov xonasiga bordim. Tergov xonasida hech kim yo'q ekan. Undan keyin o'sha yerda turgan jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining bittasiga Aliqulovni kim ushlab kelgan? Aliqulov Rahmonalining advokatiman. deb keldim degandan keyin hech qanday gap bermadi. Ichki ishlar bo'limining tergovchisi Hasanov bilan kelib turib kelgandan keyin men unga uchrashdim. Mana shunday shunday Aliqulovning izidan keldim men. Tag'in biror narsa bo'ladigan bo'lsa advokat kelibdi. Advokatni ishga qatnashtiraylik degan gapni aytgin. Boshqa qilgin men tashqarida kutaman dedim dagin. Tashqarida kutib turdim. Tashqarida chiqib kutib turgan paytimda xodimlar Aliqulov Rahmonalini olib chiqib ketganligini ko'rdim. Undan keyin men aytdim bular advokatsiz olib chiqib ketyapti. Men tushunmadim bularni harakatiga dedimda.
kutib o'tirdik. To u qaytib kelguncha, qaytib olib kelingandan keyin yana men kirdimdagin Ali qulib Rahmonaliga men advokatman dedim. Kerak bo'lsangiz chaqiramiz, kutib turing dedi. Shuni bilan kechasi soat 11 ga davr kutdim. 11 da bordim, borgandan keyin men shu nimaning advokatiman deb turib orderni taqdim qildim. Taqdim qilgandan keyin Ali qulib tu meni oldimga olib keldi. Olib kelgandan keyin men xoli uchrashayin dedim. Xoli uchrashayin degandan keyin meni yonimga qo'ydida o'zlari eshikdan tashqariga chiqib, eshikni ochib turdi. Meniga ham deyib turdi. Men undan qani nima bo'ldi dedim. Men dedi, qilmaganman. Lekin men dedi, majburladi, to'kka ulashdi, boshqa qildi, qo'llarimni olmayapman. Mana shunday shunday degandan keyin tan jarohatlar menga u jarohatlar yo'q, chunki oyoqning ostidan bergan. Keyin mana o'ng barmoqchasini, chap barmoqchasini ikkovini ham olmayapman. Mana shu yerdan udar berdi, qo'limni orqaga qaytardi, boshqa qildi degan ko'rgazmalarni bergandan keyin men aytdim, qilmagan narsangni qildim deb turib bo'yningga olma. Agar qilgan bo'lsang, qildim deb ayt. Biz seni misol uchun yetarli huquqiy yordam beramiz. Qilmagan bo'lsang, qilmadim deb turgin. Qilmagan ishni bo'yningga olma degandan keyin ko'rgazma berish boshlandi. Soat 11 yarimdan ko'rgazma berish boshlangan bo'lsa, tasvirga, video tasvirga olingan 4 yarimda tergov harakatlari tugallandi. Otamning dushmanlari meniga uyushtirib nima qilyapti? Men bu narsani qilganim yo'q degan ko'rgazmalarni bergandan keyin bugungi bordik, boshqa qildi, telefon qanday qilib tur seni uyinga kelib qoldi degan savollar bo'ldi. Bu savollarga men telefonni qayerdan kelib tushganini ham bilmayman, boshqasini ham bilmayman. O'sha uyimizni ichida ham menga orqamdan turib to'k ulashdi, boshqa qildi. Men majbur bo'ldim, hamma narsani men qildim deb ko'rgazma berishga degan ko'rgazmalarni berdi. 31-avgust kuni ertalab 4 yarimlarda men tergovdan chiqdim. Undan keyin uyga ketdim. Soat 9 dan keyin kelib kutib o'tirdim. Soat 11 ga davr meni chaqirmadi. 11 dan keyin kutib o'tirdik, 12 ham bo'ldi. 12 da undan keyin tergovchiga telefon qilsam, "Keling, hozir siz bilan ish qilamiz" dedi. Men borsam, ikkita xolis Ali Qulov Rahmonali tergovchi xonada o'tirgan ekan. "Ha, nima gap?" dedim. "Hozir" dedi, "mana shunday qilamiz." Ikkita xolisni ko'rdim-da, "Sizlar ikkita xolisimdan demak boshqa harakat qilyapsizlar buni" dedim. "Sizdan voz kechyapti" dedi tergovchi. "Voz kechayotgan bo'lsa nima sababdan voz kechyapsan" dedim. "Menga siz menga boshqa yo'lga meni ziyonimga nima boshlagan ekansiz, shuning uchun men sizdan voz kechaman. Bu narsani men qilganman" dedi. Men aytdim, "Senga yana ushlab beribdi" dedim. Qo'rqqan holatda shunday nima qilib turib, tergovchiga qarab turib, "Men" dedi, "sizdan voz kechishga o'zim harakat qildim, meni birov majburlagan yo'q" degan ko'rsatmani berdi. Men bayonnomani qo'l qo'yib chiqib ketdim. Mana shu nasos marhuma tashlangan joydan gideta 1.5 km, 1 km, 1.5 km uzoqlikda joylashgan nasos. Ikkita juda katta nasos. Nasosning suv tortadigan joyida juda katta chuqur bor. O'sha chuqur agar marhuma oqib kelgan taqdirda ham shu chuqurlarga nasos ishlayotgan vaqtda suvni aylanishi oqibatida shu chuqurga tushishi mumkin edi, bu chuqurdan chiqib ketolmasdi. Bunday nasosdan juda ko'p nasos bor. 6 setkasi yo'q. Bularda setkasi ham yo'q, boshqasi ham yo'q, lekin setkaga tiqilganda ham boshqa bo'lganda ham bilanasiz deyishga qiyin. Lekin shu gavda bilan tushganda chuqurga tushardi, pastga tushib qolib ketardi. Ikkita nasos agar birga ishlasa, birdaniga 1.5-2 kub suvni bir joyning o'zida tortib ketadi. Mana bu yerda ikkita suv tushadigan nima bor? Kanaldan suv bo'linadigan ikkita bo'linish, ikkita nima turibdi? Surjin. O'sha surjinning o'zidan bu yerdan kam deganda 2.5 kub suv oqadi. Shu surjinga yetishda oldinda kanalning oldida xaltalar qo'yib turib tashlangan joy bor. Xaltalar qo'yib tashlangan joyda keltir agar jasad oqqanda ham shu xaltalarning birontasiga turib qolish kerak edi. Bu yerdan qolmasdan demak u yoqqa o'tib ketdi bo'layapti. Biz hozir marhum tashlangan joydan gideta bir 4.5 km yurdik. 2021 yil 27 avgust kuni Bobotog' Amuzan kanalining Bobotog' uchastkasidagi marhuma tashlangan joydan 6 km 600 metrdan keyin mana shu yerdagi suv bo'linadigan joyda kanaldagi eng oxirgi suv shu yerga kelgan. Bundan keyin bu tomonga umuman shu 27 avgust kunidan keyin suv o'tmagan. Jasad topilgan tomonga o'tmagan. Marhuma tashlangan joydan biz hozir 6600 metr masofada turibmiz. O'shani nima qilib turib buni shu kanal boshqarmasining Amuzan irrigatsiya tizim boshqarmasi boshlig'ining bergan ma'lumotiga ko'ra mana shunday bo'lib turib shu yerda suv to'xtagan.
15 kilometre marhumanın taşlanan cayıdan, cuman kılınıp taşlanan cayıdan, men turgan cay hazır 15 kilometre yol yürüp geldik. 15 kilometre yol yürüp gelen paytımızda kanalın içine koyulgan manamda tosuk var. Bu tosuk daimi ravishda turgan tosuk. Shuning uchun ham agar jasad kelgan taqdirda ham shu tosuqda ilashib qolib ketish kerak edi. Lekin qanday qilib turib o'tib ketgan, boshqa qilgan, uni biz nima qilmaymiz agar bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan jasadni o'tkazib oqizib yuborganmi? Bu tomoni ham bizga hozir qorong'i bo'lib turibdi. Mana shu joy marhuma topilgan joy. Topilgan joy. Shu joyda suv bo'lmagan, lekin suv bo'lmagan bilan mana bu suv sathi ko'l ushla turib turgan joyda nima qilingan? Mana shu joydan marhuma topilgan, topilgan joy bilan marhumani tashlangan joyning orasi 20 km'dan oshiq joy bo'layapti. Shu biz hozir mashinani spidometri bilan qarab keldik. O'sha nimadan ko'rinish bo'yicha nima qilingan? Lekin suv qurigan kanalda suv oqmagan davrdan to shu kunga davr, shu joyga davr bo'lgan masofa 14 kilometr masofani tashkil qiladi. Chunki mana shu yerga kelib turib tashlangan joydan nima qilib olinyapti, buklangan holatda topilyapti. Sud tibbiy ekspertizasi nima deydi, nima qo'yadi, uni biz bilmaymiz. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasining bergan ma'lumotiga ko'ra, ular 27 avgust kuni 2021 yilda kanal to'liq tekshirib chiqqan paytda jasad kanaldan topilmagani to'g'risida bayonnoma bergan. Bundan tashqari kanal boshqarmasining bergan ma'lumotiga ko'ra, o'sha suv oqmagan joy degan joy bilan bu joyda orasi 14 km farq qiladi. Holatda kelib turib, bu joyga o'lik marhuma oqib kelmagan, faktiski bu joyga olib kelib tashlab ketilgan degan gumon shubha paydo bo'ladi. Shuning uchun ham himoyada bo'ladigan holatlardan kelib chiqib qarasak, bu joyga kimlar olib kelib kelib tashlanganligini aniqlash va boshqa qilish bu surishtiruv yoki tergov organining vazifasi deb hisoblaymiz. Buni biz aniq nima qilib berolmaymiz. O'sha paytda nima qilingan juda katta xatoliklardan bittasi deb hisoblayman. Mana shu joy nima qilingan 20 km masofa, 20 km masofada kamida 20 ta suv tortadigan nasos, undan tashqari 20 dan oshiq suv o'zi oqadigan ariqlar bor. O'sha ariqlarning har biriga kam deganda 1 kub bo'lmasa ham 3 kub suv oqadi. O'sha joylardan o'tib qanday o'tib kelganligi bu ham bizga himoyada katta bir shubhani paydo qilyapti. Lekin 27 dan 30 avgust kuni kechqurunga davr mana shu joyda suv umuman oqmagan. Bu kanalda shu Baymatipdagi ko'pirdan keyin mana shu ko'piri va mana suv ombori ko'pirisi bor. Suv boshqa ko'pir yo'q. Mana shu joyda ko'pirlik bo'lganligi uchun ya bu tomonga ko'pirda balantidan tushib kelgan o'lik tashlab ketuvchilar yoki bu tomondan tushib kelib shu joyga kechasi 29 dan 30 ga o'tar kechasi noma'lum shaxslar jasadni tashlab ketgan. Mana meni o'g'lim ularni qilgan mana qarang olib tashlab ketgan joyida bular tashlab ketyapti. Lekin meni o'g'lim yemagan somsasiga pul to'lab, u tuhmatga qolib, o'g'limiz mana qamalib o'tiribdi. Endi o'likni bu joyga olib tashlangan paytida o'g'lim qamoqxonada bo'lgan. Buni mana u tajribali jinoyat qiluvchilar yaxshi biladi, hammasini biladi-yu, lekin nimagadir o'g'limga yopishtirib, tuhmatni yopishtirib o'tiribdi, qamashib o'tiribdi. Bu yerda bir shubhalanadigan narsa bor. Bu jasadni olib kelgan kishilar bu kanalda ustida yagona ko'prik, unda suv omborining oltita ko'prik bor, o'tadigan boshqa ko'prik yo'q kanaldan va mana Baymatip qishloqda ko'prik bor. Mana shu joyda hozir mana u suv omborining ostiga yaqin bo'lgan ko'prikka tashlab ketganining sababi deb bilamizki, chunki qarang, nima uchun 600 metr, 1 km u tomonga tashlamaydi? Ko'prik yo'q, mashina kela olmaydi. Yoki bu yoqqa 500-600 metr u yoqqa tashlay olmaydi. Sababi u tomonda ko'prik yo'q. Yoki bu soydan yelib kelib tashlab bu yoqqa o'tib ketyapti. Ya bu tepadan o'tib kelib ko'prikka mashinani to'xtatyapti-yu, shu yerga tashlab ketyapti. Aniq shunday bo'lgan. Buni jinoyat qiluvchilar yaxshi biladi buni. Chunki 20 kilometrdan bu yoqqa 28 kilometr o'lik oqib kela olmaydi bu yoqqa. Buni iloji yo'q. Kelish uchun yo'lda 20 dan ziyod oqma va 20 dan ziyod katta nasos va katta Guinness kuboy nasoslar va 2 kub 600 orasida nasoslar buni umuman tartib ketadi. Undan keyin ham mayda nasosdan 150 dan ziyodroq mayda kitayski nasoslar ham bor bu yerda. Undan tashqari mana bog'bonlarning 5 kilovat, 20 kilovat, 15 kilovatlik nasoslariga juda ham bo'ladi ko'p. Bu kanalning hamma tomon nasos bilan nima qilingan? Bular ataylab yo'lga qulay bo'lganligi uchun mana shu avloq bu qarang, hamma tomon avloq bu yerda. Uy yo'q, odamzod yo'q. Kechaning qovang'ligidan foydalanib bular shu joyga tashlab ketgan o'likdi. Bu aniq haqiqat shu.